Bismillahir rohmanir rohim. Assalomu alaykum, Bozor va biznes kanalining qadrli obunachilari. 2025-yilda eng arzon eshik romlar qanchadan bo'lyapti? Narxlarni yoritib beramiz. Ishlab chiqaruvchi akalarimizdan eng arzon narxlarda. Akalarimiz o'zlari ishlab chiqarib, xalqqa ham, оптом chi akalarimizga ham eng arzon narxlarda yetkazib berayotgan manzil Farg'ona viloyati Bog'dod tumani, Bog'dod shaharchasi shuni yonginasidan bo'lyapti. Ekranda nomerlari bo'ladi. Lokatsiyasini Telegram kanalimizga tashlab qo'yamiz. Kelib ko'rib, ma'qul kelsa zakaz beraverasizlar. Qani, biz bo'lmasa narxni yoritib berishni boshladik. Uch o'g'lon Cho'qini ko'p savdo qo'yapti. markazi. Qadrdonlar, ориентир da oladigan bo'lsak, bu tomon Qo'qondan kelish, mana bu yerda bunday o'tganda bu tomonda Rishtonga ketish, мост ga yetmasdan shunday chap tomonda ekan, mana ko'rib turibsizlar, akalarimiz o'zlari ishlab chiqaradi. Qadrdonlar, videomiz davomida sexlariga ham borib, ya'ni подвал da sexlari bor, keyin yonida yana bitta sexlari bor. O'sha yerdan narx navosini ham yoritib beramiz. Qani, biz bo'lmasa narxni yoritib berishni boshladik, Musta aka. Assalomu Assalomu alaykum. alaykum. Murodjon aka, Tuzumsiz, keling, sog'ligingiz ishlaringiz yaxshimi? yaxshimi? Rahmat. Yaxshi oldingizmi? Xudoga shukr. Nimadan boshlagan masala? Eshikdan boshlaylikmi? Eshikdan boshlaylikmi? Oq eshikdan.